Dollar kursu birden düşüp gitti. Özbekistan Respublikası Merkezi Bankı xorijiy valyutalarının Özbek so'miga nisbatan joriy yilning 16 dekabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 8.97 tenge tushib 12.358 so'mi 3 tin bo'ldi. Yevro esa 1.34.92 tenge ko'tarilib 13.475 so'mi 20 tin bo'ldi. Rubl esa 5 tenge ko'tarilib 1.37 so'mi 59 tin bo'ldi. Sog' salomat bo'ling, o'zingizni asrang.